Короче, qolsam bilan bitta video olamiz. Multfilm aytamiz dedik. Shundan o'zimizga eng yoqadigan o'yinchoqni olib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Hop. Birinchisida Bosbon kuchaychalar multfilmidan o'zimizga eng yoqadigan personaj. Senga shu qoladi. Keyingisi o'zboy biz ko'rdik-ku, Malikani. Multfilm Malika. O'shandan o'zimizga eng yoqadigan. Senga? Moana. Keyingisi Bitta Marvel narsalar bor ekan. Marvel filmlarini ko'rasan? Ketti tushunib bilamiz. Menga temir odam yoqadi. menga mana shu yoqadi. Kim degan Groot. Groot? Yo'q, Groot. Ismini. Harry Potterdan eng yoqadigan Personaj. Gilgani. Dobby. Inşallah nasıl bir şey. Şu bilan nima? O'g'il bola bu. Yo'qsa o'pirmaysan-ku. Men qo'ymayman, men buni qo'yaman. Faqat men yoqishim kerak senga. Do'stlar. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga qaysi personaj yoqadi, kommentga yozib qoldiringlar. Xayrlashmaysanmi?